oliy ta'lim muassasalarining yer tuzish va yer kadastri ta'lim yo'nalishida o'tiladigan yer kadastri fanidan video dars. 10-chi mavzu: yerlarni baholash iqtisodiyot tarmoqlarida uning ahamiyati. Yerlarni baholash davlat yer kadastrining tarkibiy qismi bo'lgani holda iqtisodiyot tarmoqlarida foydalaniladigan tabiiy resurslarni umumiy tarzda baholashning bir qismi hisoblanadi. Bunda ayniqsa qishloq xo'jaligining asosiy ishlab chiqarish vositasi sifatidagi yerlarni baholash alohida ahamiyat kasb etadi. U joyning mintaqaviy farqini hisobga olish va taqqoslash bo'yicha muhim muammolardan biri sifatida gavdalanadi. Iqtisodiyotning aksariyat masalalarini, shuningdek qishloq xo'jalik korxonalari ichki masalalarini, davlatning yerdan foydalanganlik uchun to'lovlar siyosatini, yer tuzish va yerdan foydalanish muammolarini va yerning sifat holatini va uni qiyosiy baholamasdan turib muvaffaqiyatli hal qilish mumkin emas. Yerning qishloq xo'jaligida asosiy ishlab chiqarish vositasi sifatidagi asosiy xususiyati uning unumdorligidir. Yer maydonining aniqrog'i tuproqning o'simliklarni unga zarur bo'lgan ozuqa moddalari va zarur namlik bilan ta'minlay olish qobiliyatiga tuproq unumdorligi deyiladi. Iqtisodiyot fani asosiy quyidagi tuproq unumdorliklarini ajratadi: tabiiy, sun'iy potensial, haqiqiy hamda iqtisodiy. Tabiiy unumdorlik tabiatning o'zi orqali hosil bo'ladi. Bu uzoq davom etadigan tuproq paydo bo'lishi va rivojlanish jarayonida iqlim, o'simliklar, joyning relyefi, ona jinslarning ta'siri ostida paydo bo'ladi hamda xossasini o'zgartirib turadi. U tuproqlarning fizik, kimyoviy va biologik xossalari bilan tasdiqlanadi. Ammo tabiiy unumdorlikka asoslanib yerning haqiqiy sifatiga baho berib bo'lmaydi. Potensial va haqiqiy unumdorlik deb tabiiy, iqlimiy va boshqa omillarni hisobga olgan holda tuproqning qishloq xo'jalik ekinlarini ozuqa moddalarga bo'lgan talabini qondirish qobiliyatiga aytiladi. Insonning asosiy vazifasi ushbu jarayonni boshqarish, tuproqni ishdan chiqishiga yo'l qo'ymaslik, undagi ozuqa moddalarni o'simliklar o'zlashtirishiga imkon yaratishdan iborat. Iqtisodiy unumdorlik tuproq unumdorligining haqiqiy ifodasi sifatida gavdalanadi hamda u dehqonchilik madaniyatining unumdorlik darajasi sifatida tasdiqlanadi. Tuproqning iqtisodiy unumdorligi sarflangan kapital mablag'lar miqdoriga, ishlab chiqaruvchi kuchlar va ishlab chiqarish munosabatlarining rivojlanish darajasiga, mahsulotlarni qayta ishlash, sotish va boshqa omillarga bog'liqdir. Iqtisodiy unumdorlik odatda absolyut va nisbiy unumdorliklarga bo'linadi. Absolyut unumdorlik bu ma'lum bir sharoitda yetishtirilgan mahsulotlar miqdori bilan ifodalanadi va ma'lum bir birliklarda yer maydonining hosildorlik ko'rsatkichi yordamida tasdiqlanadi. Nisbiy unumdorlik esa turlicha yer maydonlarining qayd qilingan unumdorlik bilan ifodalanadi hamda ma'lum miqdordagi sarflangan xarajatlar evaziga olinadigan mahsulot miqdori bilan tasdiqlanadi. Ushbu yuqorida keltirilgan unumdorliklar darajalarini belgilash, yerlarning qiymatini aniqlash maqsadida tuproq monitorovkasi hamda yerlarni iqtisodiy jihatdan baholash kabi maxsus yer baholash ishlarini o'tkazish zaruratini tug'diradi. E'tirof etish joizki, iqtisodiy muammolar ichida O'zbekiston Respublikasi uchun mavjud foydalanilayotgan yerlar samaradorligini oshirish, yerlarni muhofaza qilish, tuproqlar unumdorliklarini tiklash va oshirib borish kabi muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda.